Assalomu alaykum, kanallarimiz hurmatli obunachilar, hurmatli do'stlar. Bugungi sotuvga chiqqan xonadonimiz Urganch shahrimizda Uzgazel заправка arka tarafida 2 qavatli 100 kvadrat metr xonadonimiz bilan tanishib o'tamiz. Tayyor xonadon ekan. Ichida jihozlar bilan sotiladi, azizlar. Gaz, свет, suvdan muammosi yo'q. Bismillah deb giramiz. Bismillah deb hovlimizga ham kirib keldik. Ichki qismini, hurmatli vatandoshlar, kirgandan shunday dolanimiz ajoyib, endi 3,5 metr, uzunasi 8-9 metrlar bor. Hovlimizda ayrim bir ikki jihozlar olinadi. Qonun vajlari pullik qoladi. Sizlar olinadi vaji televizor, кухня da bir pechkasi bor, shu vaji olinadi. Keyin посуда kiyim kechaklari, ko'rpa to'shaklari olinadi. Qon hamma vajlari qoladi. Bu уголок lar, прихожка lari, кухня da кухонный mebel, kir mashin, холодильник hammasi qoladi. Bu yerda chap tarafimizda раковина lar bor aynan. Hurmatli obunachilar, ajoyib xilisidan qo'yilgan. Aynan ham yine sensornisidan qo'yganlar. Chiroyli, ajoyib xilisidan. Bu yerda demir котёл lar ham o'rnatilgan. Devorlar полный обой. Потолок larimizga to'xtalib o'tsak, o'rtalar natija, chetlari gipsokardon bilan qoplangan. Lyustralar ham chiroyli qilib bosib qo'ydilar. Oyoq tellari esa gilamlar ham to'shalgan. Chiroyli gilamlardan. Bu yerda registrlar o'rnatilgan ekan. Xonadonimiz yaxshi qizishi uchun uzun profil registrdan tuzattirganlar. Gaz, свет, suvlaridan umuman muammosi yo'q. Transportdan ham muammo yo'q. Ko'chamizni boshidan, azizlar, 13 marshruti o'tib turibdi. Yan tarafında magazinlardan ham hech narsadan muammosi yo'q. Главный место si zo'r, Uzgazel заправка ni arka tarafida joylashgan ikki qavatli tayyor xonadonimiz. Azizlar, ko'rib turganingizdek, почти hamma ish qoladi hisob. Bir ikki vajdan aytmanda. Лестница miz tenda, yana mayda juda qo'yish uchun место lari bor. Лестница miz ham yog'och лестница lardan laqlab chiroyli qilib qo'ydilar. Oshxonamizda yana kir mashinalari bor. Кухонный mebellar, fartuklar qilingan. Azizlar, bu tarafda yana кухонный mebellarni o'tirib qo'ydilar chiroyli qilib. Холодильник lari bor. Bu vajimiz yetadi, azizlar. Санузел ni ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, санузел imiz ham remontdan chiqib turibdi yine. Аккуратный qilib qo'ydilar. Vannasi ham katta. Unitazlar ham bor. Bu yerda cho'yin registrlar, polshikalar ham plastik ramlardan o'rnatganlar, azizlar. Tayyor xonadon, to'g'ri kirib yashaydigan bog' qisman bor aynan. Ko'rib turganingiz 100 kvadrat metr, azizlar. Зелёный zonasi ham bor. Gul, mayda-chuyda nazoratlarni ekib qo'yaman desangiz, зелёный zonasi ham bor. Bu yerlar стяжка bo'lgan. Eshiklar ham ajoyib demir eshiklardan qo'yilgan. Hamda ikkinchi qavati bilan tanishib o'tsak, hurmatli vatandoshlar. Лестница mizni laqlab chiroyli qilib qo'ydilar. O'ng tarafimiz zal qismimiz yana yerimiz. Yana 3,5, uzunasi bir 6-7 metrlar chiqadi. Oyoq tellari pol, devorlar обой. Bu yerda chiroyli qilib shkaflar ham yasatib qo'ydilar. Shu devorimizga o'rnatib, eshiklari MDF eshiklar ekan. Обой lar mo'ysha обой lar. Bu yerda esa yana Immer firmani inverter xili konditsioner ham qo'yilgan. Bu konditsionerimiz ham qoladi, azizlar. По-моему, 18lik konditsioner. Katta, ko'rib turganingizdek, pardalar osilgan, oyoq tegina gilamlar to'shalgan, pol qilingan, gaz, свет, suvlaridan muammosi yo'q. Главный место si zo'r. Urganch shahrimizda Uzgazel заправка arka tarafida 2 qavatli 100 kvadrat metr bo'lgan xonadon. Birimiz спальный qismini endi 3,5, bunga 3 metrlar bor. Hurmatli vatandoshlar, aziz do'stlar, hovli joyimiz joylashgan место sini eslatib o'tadigan bo'lsak, Urganch shahrimizda Uzgazel заправка arka tarafida 2 qavatli 100 kvadrat metr bo'lgan xonadonimiz bilan tanishib o'tdik. Ichini jihozlari bilan ayrim bir ikki vajlar olinadi. Sizlar gandam ustida kelishsangizlar ham bo'ladi, sizlar. Narxi 400 million so'm aytilib turibdi. Xayrina bir narsaga qarab qaytiladi. Agar kanallarimizga obuna bo'lmaganlar bo'lsa, obuna bo'lib, like bosib qo'yish esdan chiqmasin, azizlar. Sizlar sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.